Assalomu alaykum, aka ukalar. Mana shu molimiz, akalar. Juda katta sigir, bitta tuqqan. Suyaklari zo'r, eski российский, eski shvedlardan, akalar. Juda sifatli, juda toza mol. Suti bor 5-6 ta. Juda chiroyli. Mana shu balasi, akalar. Urg'ochi. Birinchi balasi juda chiroyli, juda sifat narsa, akalar mana. Yelinlari joyi hali buzovcha hali. Juda chiroyli. Manzil Qashqadaryo, Shahrisabz. Yana qochgan, akalar. Shvedga 60 million so'm kami bor, akalar. O'ta chiroyli, o'sha tozasidan mol qilaman deb tozasidan uxlab yurgan akalarimizga.